O'zbekistonning Ispaniyadagi elchixonasi va Portugaliyaning Leiria shahri ma'muriyati tashabbusi bilan hamda Portugaliyada tashkil qilingan vatandosh o'zbek hamjamiyati bilan hamkorlikda O'zbekiston Respublikasi kunlari doirasida milliy liboslarimizni namoyish qilib qaytdim. Bu liboslar to'plamini yaratishda o'zbek gazlamalariga murojaat qilganimning asosiy sababi o'zimning faoliyat turim bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'liq. Chunki o'zim Ispaniyada tadbirkorman, modelyerman, moda yo'nalishi bo'yicha ishlayman va biz O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan milliy matolarimizni Ispaniyaga import qilamiz. Keyin bu yerdan Yevropaning boshqa davlatlariga ham eksport qilamiz. Bundan tashqari, mana shu gazlamalar ishtirokida Yevropani ayollari didiga mos, ularni talabiga javob beradigan darajadagi sifatda liboslar ishlab chiqaramiz. Tajribamdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, bugungi kunda milliy gazlamalarimizga bo'lgan qiziqish Yevropada haqiqatdan baland. Ayniqsa ayollar orasida, gazlamalar orasida aynan shoyi, adraslar haqiqatdan urfga aylanib bo'ldi. Ulardan tikilgan liboslarni bajonidil qabul qilishyapti. Shuning uchun ham mana shu namoyishda gazlamalarimizni bor chiroyini ochib berish maqsadida biz turli tuman yo'nalishdagi, turli tuman uslubdagi liboslardan foydalandik. Har xil kiyimlar, murakkab bichimli, oson, sodda bichimli, hashamdor uslubdagi kiyimlar orqali matolarimizning naqadar oson, naqadar sodda, naqadar qulay ekanligini, qanchalik go'zal ekanligini, hamma imkoniyatlarini ochib berishga harakat qildik.